Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilar. 29 iyun 2025 yil, 4 kun mashina bozoridamiz. Bugungi narx do'stlar, yakka ko'rib chiqamiz. Kanalda yangi obuna bo'lamiz do'stlar, bir like bosib qo'shib qo'yamiz. Mashinalar kelib turibdi. Sparkdan boshlasak, nechanchi yil bu? 2015 yil. Nechik bu kraska yurgan? Родной. 80 ming yuribdi. Kraska san javobmi? Javob. Bolalar toza. Chexol polik bor. Salonlar yo'nsin. Ya, bo'sh balon, metan, hamma narsasi. Bo'sh bolalar qo'yilgan, metan hamma ish tayyormi shunda? Pulunchami? 72 kashib turibmiz, kashib beramiz. 72 milliondan kelishamizmi? Variantlari? Variantlar telefon tabarsalar ko'ramiz, ustidan kelishamiz. Ustida kelishamiz uni. Ha, partiya sardi. Yetmagandan kelishib turayman bor. Telefon nomer 99lik 046 22 25. Бесплатный установка etib beramiz. Bandan bir xonasi ne bo'ldi bu yerda? Bort aylandi hovuz. Bu yerda yana sirti qara bo'ladi. Ham natijani o'zini aylangan. Bundan zo'r chiqibdi bu. Ava, o'rtasi pechat. Obunachilar, yana shunday natijada patolog ishlataman degan do'stlarim bo'lsa, obunachilar, videoni tashlab qo'yamiz. Buni chetini mana natijada ishlangan polniy. Cobalt nechanchi yil? 2024. 24 mi? Nechik buni kraska yurgan? Hech yerda kraskasi yo'q, 60 yurib turibdi. 60 yurgan. Kraska sen javobmi? Javob. Tekshirib turib olaman. Bolalar toza. 60 195 kilometr yurgan ekan bu. Chexol, yo'l polik hamma o'zi bor. Puluncha so'm buni? 152. 152 million. Kelishamiz. Kelishamiz ustunda. Varianti nechik? Kredit, naqd. Barter yo'q. Kredit, naqd. Telefon nomer 91lik 255 22 11. Cobalt. Shumi? Mexanik. Nechanchi yil bu? 23 kuz 24. 23 kuz 24. Nechik bir yurgan kraska? Yurgani 2000 kilometr yurib turibdi. Chexol, polik ishlari tushalgan, yumshoq balon qo'yilgan turibdi. Metani bormi, yo'qmi? Metani yo'q. Bolalar toza qolgan ekan. Qachon? Yurgani 1959 kilometr yurgan ekan mana. Mexanik. Chexol, yo'l polik ham o'zi bor ekan, bir metan yo'q. Metan yo'q ekan. Shundan necha so'm deymiz buni? 160 aytamiz, kelishib beramiz. Aytilishi 160. Kelishamiz. Kelishamiz. Variant nechik? Variant krediti o'zlari tushunib chiqarmasa. Ha, o'zlari tushunadigan bo'lsa, chiqarib olsa bo'ladi. Telefon nomer 88lik bilan 349 89 69. Mexanika qiziqqanlar uchun, ha. Ikkinchi. Cobalt 2022. Nechik yurgan kraska? 100 ming yurib turibdi. 100 ming yurganmi? Ha. Kraskani? Kraska yo'q, родной. Javobmi? Ha, tekshirtirib olaman. Statistikada qo'yilgan. Balonlari. 100 ming yurgan. Avtomat. Chexol, polik bor. Salondan ko'rinishi. Monitorlar ham bor ekan. Necha so'm bu? 142 million aytamiz, hozir kelishib beramiz. 142 million aytilishi. Ozroq kelishiladi. Variantlarchi? Variant barter, naqd, kredit. Bor variantlar. Telefon nomer? 97 822 24 24. Spark qancha yil? 2020. Necha kilo yurgan, краска? Avtomat, коробка, краска si родной, порог unda ozgina пятно bor, boshqa hamma 100% родной. Shundan boshqa yana javobmi? 100%. Пятно bo'lgan shu. Ha. Pastda порог unda bor. To'rt balon toza. Balonlar toza. Ustunda дуга lari bor. 94 ming yurganmi? Ha. 94 ming. Avtomat, чехол, полик. Salonlari. Necha so'm deymiz buni? Pulni 107 million emas. 107 million. Kelishamiz. Ozroq kelishamiz. 100 mi? Yo'q, ey, 100 100dan yuqoridami? Yo'q, so'radilar 100dan yuqori. Ha, 100 so'ralgan. Ha. 100dan yuqorida. Ha. Variantlari chiqmi? Hamma variant bor. Hamma variantda ishlaymiz. Barter, ha. Kredit, Ha. telefon nomer? 99 772 40 17. Spark. Qancha yil bu? 2015. 2015. Necha yurgan, краска? Avtomat, коробка, ikki eshikni yuzunda краска si bor shofir tarafda, boshqa hamma yeri 100% родной. To'rt balon toza, metan gazlari bor. 130 ming kilometr yurib turibdi. 130 ming yurgan. Ha. 100% havo. Qani yeyiveray. Ovqatlansak bo'ladimi, rahmatchi? Ya, choy ham turibdi ichida. Choyi non. Avtomat. Choy non ichindami? Подарки. Salonlar аккуратный. Metallari bor. Necha so'm deymiz buni? 75 million. 75 dan kelishamizmi? Ha, ozroq kelishamiz. Ozroqmi? Metallari bor, balon, расход yo'q. Tayyor. Tayyorda. Avtomat, qiziqqanlar uchun. 75 dan kelishamiz. Ha. Telefon nomer? 99 772 40 17. Arg'ina boshqa aytiladi endi. Spark. 15-yil. 2015. Necha buni краска yurgan? Краска si частный bor. Частный deganda удар bo'lmagan, qirchiq pirchiq uchun sepilgan mashina. Ha, удар yo'q, страшно. Bo'laveradi. Yo'q, umuman удар yo'q. Uchinchi pozitsiya, 200 yurib turibdi, to'rt balonlari. Yaxshi, metan gazi bor, konditsioner ham o'zi ishlab turibdi. Salonlar, чехол, полик, metan gazlar, mexanik, salonlarning ko'rinishi. Дуга bor. Necha so'm deymiz buni? 58 million. Bo'lish bahasi 60 aytib turibman, 58 olsa beraman. 15-yil. 2015. Bo'lishi 58 mi? Ha. Зато 1.5 motor, 15, uchinchi pozitsiya mashina. Betari 58. 58 olsa 60 berib aytib turibdi beraman. o'zi. Telefon nomer? 99 269 37 37. Variantlari nechik? Barter bo'ladi, kredit ham bo'ladi. Barter, kredit ham ketadi. Ha. Bizim Matiz'dan düşüyor. Qaysi, shu Matizmi? Qancha yil bu? 2009. Nechikmi yurgani, краска si? 160 ming yuribdi. Капот zenchirikda. Yanchilikda bu. Zenchirikda. Şimdi. Страшно yo'qmi? Yo'q. Balonlari toza. Metan 24 ta qo'yilganmi? Avtomat ekan bu. Sko'rsa qarang. Necha yurgan edi bu? 160. 160 ming yurgan. Avtomat. Necha so'm deymiz buni? 45. Azalak kelishib beramiz. 45 kelishiladi. Variantini? Variant yetar etmez bank. Yetar etmez bank bor. Telefon nomer? 95 230 07 01. Cobalt qancha? 21. 2021. Necha kun yurgani, краска si? 75 ming yurgan, yana пятно si bor. Bir ikkita пятно bormi? Ava. Краски страшный yo'q. Yo'q. Corolla toza. 75 579 kilometr yurgan ekan bu salonlari. Metan bor. Qancha deymizmi? 140 million, kelishamiz. 140 milliondan kelishamiz. Yo'q. Variantlarini? Kreditdan chiqaramiz. Yetar yetmasa 1,5 ga beramiz. Imkoniyatlar bor. Telefon nomer? 88 657 60 70. Cobalt qancha yil bu? 23. 2023. Bunun ichki yurgan краска. 22 mingga turibdi, shundan bir kilometr turibdi. 22 ming yurgan. Bir qayda пятно bor. Ava. Tekshirib olaversizlar. Ko'rsatib olaveradi. Tekshirib olaveradi ekansizlar. Malomchi yeri yo'q, avtomat. Metallar bor. Necha yurgan? 22 209 kilometr yurgan. Salonlari. Salonlari. Necha so'm shunda bu? Puli 155 aytamiz, kelishamiz. Aytilsa 155 mi? Ava. Kelishiladi. Kelishamiz. Variantlarni Kreditdan chiqarib beramiz, yetar yetmasa beramiz arani. Gaplashib. Kredit ham chiqadi, aynan ham agar imkoniyat bo'lsa ko'rasizlar bu yoqini ham. Ava. Klientni o'zi xohishiga qarab kelishasizlar. Telefon nomer? 99 712 20 38. Nexia 2. Qancha yil bu? 2009. 2009. Nechik yurgan, краска? Краски bor shu nalarida, bo'g'ib posaqalarda. Posaqalarda bor, yurgani 300. Yurgani 300. Corolla toza. Toza. Salonlarni ko'rib turibsizlar, аккуратный ekan. Чехол, полик, hamma narsa bor. Salonlari. Metan gaz bor. Aynalar кнопка. Necha so'm deymizmi? Ha, 55 da turibman, kelishib qaytib beraman. 55 dan qaytib kelish bo'ladi, yeri bor. Bor. Necha ming ходовой motorlarda расход yo'q. Mercedes. Soz-ku. Soz. Tayyor haydab Tayyor ketaveradi. Haydab ketaveradi. 55 dan kelishamiz. 55 dan kelishamiz. Bir tiyinlik расход i yo'q. Variantini chek. Variant ko'ramiz ki, variant ham kelishamiz. Variantini ham kelishaveramiz. Ha. Telefon nomer? Telefon nomeri 95 dan 540 02 66.